Hello akalar, assalomu alaykum. Sizlar bilan yana havaskor dasturchi. Bugun do'stlar, ushbu videoyimizda telefon, planshet, notebook va shu kabi boshqa qurilmalardan ikkinchi monitor sifatida quyidagicha foydalanishni o'rganib chiqamiz. Buning uchun avvalambor doimiy foydalanadigan kompyuterimizga Google Chrome brauzeri orqali Space Desk ilovasini yuklab olishimiz kerak bo'ladi. Demak, Download Space Desk qidiruvini berganimizda mana bu birinchi chiqqan veb sahifaga kiramiz. Va bu yerdan mana veb sahifamiz ochilgandan keyin bu yerda Windows 10 va 11 operatsion tizimlari uchun driver mavjud. Ya'ni Space Desk ilovasi driverlari. Mana shuni yuklab kompyuterimizga o'rnatib olishimiz kerak bo'ladi. Mana bizniki 64 bitli Windows 10 operatsion sistemasi va shuni yuklab olamiz biz. Yuklash mana amalga oshirildi. Endi bu driverni o'rnatib olish jarayoni qoldi. Rozilik bildiramiz ularga va keyingi tugmasini bosamiz. Keyingi va o'rnatish. Mana ko'rib turganingizdek ham o'rnatib bo'ldi. Driverimizni o'rnatib oldik. Endi buni ko'rinishi uchun faylini yuklab buni ham olamiz. Microsoft orqali yuklaymiz ekan. Download yuklashni bosamiz. Yuklab bo'ldi. Buni ham o'rnatib bo'ldik buni ham. Endilikdagi ishimiz qaysi qurilmadan ikkinchi monitor sifatida foydalanmoqchi bo'lsak, o'shanga Space Desk ilovasini o'rnatib olishimiz kerak bo'ladi. Men telefonimdan foydalanaman ikkinchi monitor sifatida. Shu sababdan telefonimga Play Market orqali Space Desk ilovasini yuklab o'rnatib olaman. Telefon qurilmamiz ham o'rnatib bo'ldi. Ochish tugmasini bosamiz. Okey. Ko'rib turganlaringizdek, telefonimizga USB kabel orqali, demak, zaryadchik kabeli orqali yoki Wi-Fi orqali bir-biriga kompyuter bilan telefonni ulashimiz mumkin. Demak, kompyuterdan hozir Space Desk Driver Console oynasiga kirib olamiz. Mana bu yerda, demak, USB kabel orqali yoki Wi-Fi qurilmasi orqali ulanish mumkin ekan. Kelinglar, birinchi oddiy USB kabel orqali ulanib ko'ramiz. Biz telefonimiz Android va USB kabel hozir ulangan kompyuter bilan telefonga ulanish jarayoni ketyapti. Kabel orqali mana telefonimizga bildirishnoma keldi va biz ruxsat beramiz bunga kabel orqali ulanishiga. Mana endi ko'rishlaringiz mumkin. Telefonimizda ham kompyuterimizdagi tasvir ko'rina boshladi. Bu ilovaning yana bir afzalliklaridan biri, biz telefon qurilmamizda ham kompyuterimizda ekranni ilovalarni boshqarishimiz mumkin. Masalan, mana hozir mishkaga yoki klaviaturaga tegmayapman, faqat telefondan ekran orqali boshqaryapman mana. Endi Wi-Fi qurilmasi orqali ulanishni ko'rsak, uni o'chirib qo'yamiz. USB kabel orqali ulanishdi. Ana endi, demak, Wi-Fi orqali ulanishni ko'rib chiqamiz. Demak, buning uchun mana bu yerda yuqorida plus tugmasini ustiga bosamiz va bu yerga kompyuterimizdagi ko'rsatilgan mana bu IP adres manzilini kiritishimiz kerak bo'ladi. Ulanish bosamiz. Demak, mana
kompyuterimizda desktop nomi chiqdi. Pastida esa ulanish tugmasi turibdi. Mana shu tugmani bosish orqali marhamat, demak, hech qanday kabellarsiz Wi-Fi orqali kompyuterimizda telefon ekraniga ulab oldik. Hozirda kompyuterimizda nima ko'rsatilyapti? Telefonimizda ham shu narsa ko'rsatyapti. Ikkinchi monitor sifatida foydalanayotganimiz yo'q. Buning uchun biroz sozlash ishlarini olib borishimiz kerak. Demak, ekran sozlamalarga kiramiz va bir nechta displeylardan ruxsat berib qo'yamiz boshqa ekranlarga. Shundan so'ng biz bemalol telefonimizda yoki boshqa qurilmalarimizdan ikkinchi monitor sifatida foydalanishimiz mumkin. Marhamat, ko'rishingiz mumkin. Mana bitta kompyuter ekrani sizga kamlik qilsa va qo'shimcha monitorlar kerak bo'ladigan bo'lsa, biroq budjetingiz cheklangan bo'ladigan bo'lsa, mana shunday yo'llar bilan bemalol o'zingizda ishlaringizda davom ettirishingiz mumkin bo'ladi. Demak do'stlar, bugungi videomiz shulardan iborat edi. E'tiboringiz uchun rahmat. Videomiz sizlarga yoqqan bo'lsa, like tugmasini bosib qo'yasiz va mana shunday qiziqarli videolarni o'tkazib yubormaslik uchun kanalimizga obuna bo'lib qolishingizni so'raymiz. Kelgusi videolarimizda ko'rishguncha, xayr.